Xalqaro ekspertlarning fikricha energetika va neft-gaz sohasidagi tariflar xarajatlarni qoplash darajasida bo'lishi lozim. Shu nuqtai nazardan tariflarning oshishi ichki bozorda narxlarning jahon narxlariga yaqinlashishi emas, korxonalarning kamroq zarar ko'rish, mustaqil ravishda davlat yordamisiz iqtisodiy xavfsizlik uchun ahamiyatga ega bo'lgan mahsulot ishlab chiqarish hajmini oshirish yo'lida yana bir qadam oldinga siljishi demak. Moliya vazirligi past narxlarda ushbu tarmoqlarga xususiy investorlarni jalb qilishning iloji yo'qligini ta'kidlamoqda. Bozor iqtisodiyotini agar qurmoqchi bo'lsak, hamma narxlar bozor bilan belgilangan narxda bo'lishi kerak. Kimgadir u qimmatlik qiladi albatta. Kimgadir unchalik emasdir. Elektr energiya demak ko'payish kerakmi? Ko'payish kerak. Xo'p, uni hadib davlat quraveradi. Davlat qayerdan pul olib quradi? Tak, davlat nima qiladi aralashib bu sohalarga? Xususiy sektor qurish kerak. Xususiy sektor qurish kerakda xuddi u ham bir novvoyday bo'lishi kerak. Faqat biz uni qarashimiz kerakki, ertaga nasib bo'lsa, narxini haddan ziyod baland qilmaslik kerak. Narx navoni oshirish bu bir yo moliya vazirligi, yo energetika vazirligi, yo qaysi bir boshqa idorani bir xohish irodasi emas. Bu tabiiy jarayon. Demak, bozor iqtisodiyoti agar biz qurmoqchi bo'ladigan bo'lsak, bozor iqtisodiyotida narxlar erkin bo'lishi kerak. Narx navo va o'lchov birligi, boyagi pul hamma uchun bir xil bo'lishi kerak. Ma'lumotlarga ko'ra, mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlarida aholiga 1000 kubometr tabiiy gaz uchun tariflar Ukrainada 100-120, Rossiyada 80-100, Belarusda 90-110, Qozog'istonda 80-90, Qirg'izistonda 214, O'zbekistonda 37.7 AQSh dollarini tashkil qiladi. Taklif qilinayotgan tabiiy gaz narxidagi o'zgarishlar aholi uchun amaldagi 1 kub gaz narxi 320 so'mdan 380 so'mga, ya'ni 60 so'mga oshirilishi mo'ljallanmoqda. Bu ikki kompaniyani xarajati ahvoli haqidagi savolni bizga muhtaram prezidentimiz savol qo'ydilar. Xo'p, sen narxni oshirmoqchisan. Oldin ularni xarajati hammasi asoslanganmi yo'qmi? Ularni ichida rezervlari bormi yo'qmi? Mana shu ikkita savol bilan bizni qaytardilar. Shuning uchun o'zi asl to'g'risini aytaman, bu 1-iyunda qabul qilinishi kerak edi. Shuning uchun mana bu orada o'zbek neftigaz kompaniyasini isloq qilish bo'yicha prezidentimiz qarorlari chiqdi. Buni boya aytganimdek, hammasi bir-biriga bog'liq, mana shunday chambarchat bir-biriga kirishib ketgan masalalar. Bundan tashqari 1 kilovatt soat elektr energiya tariflari O'zbekistonda 250, Rossiya Federatsiyasida 378.4, Moldovada 860, Qirg'izistonda 350, Tojikistonda 380, Qozog'istonda 340 so'mni tashkil qiladi. Bunda kiritilgan o'zgarish 45 so'm. Ammo mutasaddilar fikricha, respublikamizdagi yoqilg'i energiya manbalari narxlari va tariflari ularni ishlab chiqarish va iste'molchilarga yetkazib berish xarajatlarini qoplamaydi. Elektr energiya 20% yo'qotilayotgan bo'lsa, demak uni shunchaga proporsional ravishda foydasini yo'qotyapti. Demak, albatta uni bir narxini boyagi qoplashdagi bir rezerv deb aytsak bo'ladi. Ya'ni agar shu yo'qotish bo'lmaganda, misol uchun narxni balki sizni gapingizdan shunday xulosa chiqyapti, bir pastroq oshirsak bo'lardi deb aytyapsizda endi. Mantiqan 100% to'g'ri gapdi. Tabiiy yo'qotishlar bor, chunki elektr energiya simdan yurganda yo'qoladida o'sha mana 8% deyapti, bular 20% yo'qotyapti. Demak, lekin baribir ham investitsiya xarajatlarini qoplaydigan darajada emas hozirgi tariflar ham. Qaror bo'yicha joriy qilingan o'zgarishlarning yana biri elektr energiyasi bazaviy normasini 300 kilovatt soatdan 250 kilovatt soatga tushirilishi. Ta'kidlanishicha, bu elektr energiyada kuzatilayotgan 20% tabiiy gazdagi 8%dan 30%gacha yo'qotishlarini ma'lum ma'noda to'ldirish kelgusida bu kabi holatlarning oldini olishga xizmat qiladi. Brifing davomida qayd qilinishicha, bu tariflar narxidagi so'nggi o'zgarish emas. Mutasaddilar vaziyatni barqarorlashtirish, sanoatni zarar ko'rmay faoliyat ko'rsatishini ta'minlaydigan yangi tizim yo'lga qo'yilganiga qadar bu jarayon
jarayon davom etishini aytdi. Bundan tashqari matbuot anjumanida narxlarning oshishiga sabab bo'lgan boshqa sun'iy sabablar ham mutaxassislar ishtirokida tahlil qilindi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 30-iyul kuni yoqilg'i energetika resurslarining narxlari va tariflarini o'zgartirish to'g'risidagi qarori bilan joriy yil 15-avgustdan boshlab respublikada benzinli dizel yoqilg'isi, gaz va elektr energiyasi, ko'mir, issiqlik va suv ta'minoti xizmatlari, shuningdek jamoat transporti narxlari oshiriladi.